Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar. Bugun sizga Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan 12 sotili hovlini taqdim etamiz. Mirzo Ulug'bek ulug'nachasini ko'pchilik bilishadi. Ushbu joyda 12 sotili hovli bor ekan. Albatta, juda ham arzon narxda sotishyapti. Bu yerdan ko'rib turganingizda mevali daraxtlar ko'rishingiz mumkin. Va hozir hovlining o'rtasiga kirib, sizga ko'rsatish harakat qilaman. Ba'zi bir sabablarga ko'ra biz uyning ichini ko'rsata olmaymiz. Uyning ichini rasmlarni sizga taqdim etamiz. Albatta, video davomida ko'rsatgan bo'ladi. Mana hovlimiz juda ham katta. Tupikda joylashgan, ya'ni burchakda joylashgan bo'ladi. Hovlimizda ikkita binodan iborat. Darvozaxonamizni ko'rib tursa bemalol 10 ta avtomashina, ya'ni yengil avto sedanlar sig'dirsa bo'ladi. Kirganimizda chap qo'limizda mana shu ko'rinishda kichkinagina binomiz bor. Ushbu binoda bitta zal, bitta oshxona joylashgan bo'ladi. Mana ko'rib turgan uyimizda ushbu joyda 6 xonasi bor ekan. Shundan qo'shimcha 2 xol bor. Ko'rib turganingizda bu binomiz tayyor, faqatgina fasad qismi qolgan. Ushbu uchastka deyarli yer narxida sotilmoqda. Ya'ni 650 ming dollar startli narxi. Ko'pchilik bilishadi, ushbu joyda 1 sotuv yer 70 ming 80 ming dollar turadi. Siz esa ushbu pulga undan ham arzonroqqa tayyor binolarni sotasiz bo'ladi. Xonadan rasmlarni videoni oxirida ko'rsangiz bo'ladi. Hamma rahmat. Qo'llab-quvvatlang, like bosing. Yana ekranda ko'rishamiz, unutmang.